Ko'pchilik qiynalib qidirib yurgan elektron skuter va motorlar uchun mana bunday barcha turdagi motor miyalarni olib kelganmiz mana. Miya mana 1500 vatli miya motor komplekt bo'ladi, mana o'z-o'ziga tushadi. Hali bir xil miyasi kuyib qolsa, boshqa miya olib borib tushirolmaydi. Mana shu komplekt olishadi, qutulishadi. Mana shu zo'r o'zi-o'ziga tushadigan komplekt bo'ladi par. 1500, 1800, 2000, 1000 vatli, 658 vatli miya motorlarimiz komplekt bor. Undan tashqari bunday invertorlarimiz kelgan skuter motorlari uchun 2 kilovat, 3 kilovat, 4 kilovatgacha ishlaydigan. Bu qanday ishlaydiganlar uchun 48 60 voltga ishlaydigani bor, универсальный. Zaryadka joyiga mana shu kabelni shuni suqishadi. Bu yerda o'chiroqni включатель shuni yoqishsa 220 volt mana shu yerda bo'ladi, paydo bo'lib chiqaradi. Ko'rishlar mumkin. Buni narxini 800 ming so'm qilib beramiz, 2 kilovatlisini. Buni 3 kilovatlisi bo'ladi. Mana buni ham universal 72 ligi bor, keyin 48 60 ligi bor. 48 bilmaydiganlarga tushuntirib o'taman. 48 4 ta kilometrligi, 65 ta kilometrli, 72 6 ta kilometrli ishlaydi. Bunda ham xuddi shunday kabel chiqarishida плюс минус qatiriladi. Bag'ini zaryadka qiladigan joyga tushsa 3 kilovat qilib beradi mana sizlarga ham. Bemalol свет da qiynalmay maza qilib ishlashlik mumkin. Bunisi mana 4 kilovatlisi. Buni narxini aytib o'tib, 3 kilovatlisi narxi 1 million so'm, 4 kilovatlisi narxini 1 million 500 ming so'm beramiz. Kimga shu turdagi barcha turdagi запчасть lar kerak bo'lsa, bundan tashqari reduktorlarimiz uchun yog'larimiz ham bor mana. Yog'lar olib kelganmiz, kaskalar olib kelganmiz har xil turdagi, mana tepadan ko'rishlar mumkin. Har xil turdagi 200 mingdan 650 minggacha boshlangan kaskalarimizni olib kelganmiz, ko'rishlar mumkin. Bundan tashqari skuterlarimiz, бачок lar, korpus, покрышка lar, движок lar olib kelganmiz bunaqa jamadonli. Buni narxini 300 dollar qilib beramiz. Buni reduktorlarimizni ham har xil assortiment olib kelganmiz. Har xil turdagi elektron skuterlar, motorlar uchun tushadigan mana bu задний мост larimiz ham bor komplekt. Gaz ruchka deysizlarmi, akkumulyatorda suvidan avtomatlargacha olib kelganmiz mana ko'rishlar mumkin. Боковой lar barcha assortimenti mavjud. Undan tashqari kamirlar, skuter muroviylar uchun kamir, egarlar, diskalar ba'zida mana ko'rishlar mumkin. Motorlar, ichida обмотка lar, hamma narsalarni to'shishlar mumkin buni bizdan. Miya deysizlarmi, diskami, har xil turdagi universal miyalar. Mana muraviy skuter, движок lar uchun miyalar, rullar olib kelganmiz mana. Ba'zida mana tepada testerlar olib kelganmiz, muraviylar akkumulyator tekshirish uchun ko'rishlar mumkin. Ba'zida vilkalar skuter muraviylarimiz uchun, боковой lar, зарядник. Ba'zida faralar bor, передний faralar, задний fara ko'rishlar mumkin. Barcha turdagi hamma mahsulotlar bor. Mana ko'rishlar mumkin. Подшипник, шестерня, vilka komplekt, kalit замок, nima desalar ham bor, topib beramiz. Bizga faqat Telegramdan rasmini tashlab bersalaring bo'ldi bizga. Biz o'zimiz bor yo'qini aytib sizlarga narxlar bilan yozib yuboramiz. Manzil bilmaydiganlar uchun manzilni aytib o'tamiz. Manzilimiz Qo'qon shahar, Katta Ganjiravon mahallasida bo'ladi. Svetofor tagida. Kelaverasizlar. Bizda undan tashqari ikki xil skuter muroviylar ham bor. Kimga qiziq bo'lsa, pastdagi raqamlarni qoldiramiz. Shu raqamlarga aloqaga chiqaverasizlar. Telegram orqali xohlasanglar telefon qilasizlar. Bor yo'qligini sizlarga aytamiz. Xudo xohlasa qilib beramiz qo'limizdan kelgancha.